Körüş reallıqımızı yaratıdı. Ama nemini körüşne qanda qarşımız belgileydi. Huzurunlarda şair Ahmetcan Osman riyasetçilikideki "Men şundaq qarayman" programması. Her bir cümle öz ma'nosini tapgan programma. Assalamu alaikum. Abdülkerim, Zahir Efendi. Yaxşı tutdunuz mu? Aleyküm esselam. Allah'a şükür. Kandak özleri yetişim mı? İşlik salamet. Bu Men Şunda Qarayman programımıza hoş geldiniz. Hürmetli körermen, siz mu bu Men Şunda Qarayman programımıza hoş geldiniz. Bugün biz Abdülkerim Zahir Efendi'ni programımızda kütüp alımız. Şundakla biz Abdülkerim Efendimden ki biz dini meselelerden bak emdi. Bizden dini meselelerimizge boğan qaraşlarga qaraymiz. Meselen Kur'an'a qanda qaraydı. Tefsirge qanda qaraydı. Hadisge qanda qaraydı. İslam dininin 3 mənbəsi var. Biraz burun mən eskertkenge oxşaş. Kur'an birinci. İkincisi onun tefsiri, Kur'an'ın tefsiri. Üçüncüsü hadis. Yani Ahmet Peygamber'in gep sözleri, şerketli. Muşu 3 mənbəni bir qur küzütüp çıksaq, Abdülkerim Hacım bilen hazır. Şundaqla bu 3 mənbəninki özara fərqi ve özara oxşaşlıqlarını bir közden keçirip çıksaq, anın keyin qalğan meselelerimizge össek dep oylayman. Şuna aldı bilen Abdülkerim Hacım Kur'an ve Kur'an'ın tefsiri ve hadis şu 3 mənbə doğrusu da biz sözleşke vaktimizde aldı bilen hadistin kileyli. Hadis yani Arap tarihinde yani Arap İslamiyet tarihinde, İslam tarihinde bu yazma hatırlaş devri deydi Arapçada. Yazma hatırlaş devrinin başlanğanlığı Araplarda Hicriye'nin 200. yılı. Mundaq bitqa vaxtıda yani təxminən 150 yıldan 200 yılgacha bo'lgan arlıqdan keyin anından keyin Mehmet Aleyhisselam'ın gap sözleri, iş hareketleri ve hayatı asasen tercümali, asasen hatırlangan, yani yazımı şekilde hatırlangan. Şundaq bo'lgan vaqtida bu 150'den 200 yılgacha bo'lgan şu arlıq ötkendan keyin bunun da az bo'lganda menimcha 4-5 evlat ötemdi endi. Elbette. Muşunun keyin hatırlangan, yani yazma şekilde hatırlangan Müslim ve Bukhari, yani Bukhari ve Müslim'le tarafından hatırlangan muşu hadis. Sizce qanchalik bir ishonchga ega, yani qanchalik ishonchlik muşu hadislar? Bu hadislarniki meniki men o'qigan bu kitaplarning o'zini Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abu Davud, Nasai degan mush kitaplarning o'zini sohasindagi 5 yil o'qigan İbn Majah qilibdiki
Onu ma sırt çıqqan çağda bir körüp çıqqan boldum. Zaten bir-birisini jıq farqlanmaydı bu kitaplar. Hem de bu kitaplarniki bu yerdeki yazılgan ravayetler asasen bunu yazgan alimlarmı, yazgıçılarmı buniki qandaq narsa ekanligini zodi aşağıya yazıp qo'ygan kitapning o'ziga. Birinchidan qandaq degan vaqtda ravoyat qatorida yozgan. Uning uchun Ravahul Buxoriy, Ravahu Muslimun, Ravahu Tirmiziy deb ravoyat hadislari deb o'zi bundaq yozgan. Endi ravoyat deganning o'zini biz maktabda o'qiganlarda bo'lsin va yoki sirtda bu kitob ko'rayotganlarda bo'lsin, diniy kitoblarda bo'lsin, nim bo'lishini qat'iy nazar. Birinchidan ravoyatniki ishonchlik nisbati nihoyat tuvan bo'ldi. Nol desakmi bo'ladi, endi mana shu vaqtda u qadar yana tuvan bo'ldi ishonchlik nisbati. Buni ishonchlik tarafida xos taraf degan vaqtda shu so'zning o'zini Muhammad payg'ambar deganmi demaganmi? U ish harakatni Muhammad payg'ambar qilganmi qilmaganmi degan haqida bu nihoyatda o'zi ashunda qilganligi shu ma turkil deydi ekan, harpan deydi ekan. Ya'ni shuningda yozilgan peti bo'yicha qilgan ish harakat yoki qilgan gap so'zlar bo'lishi bu nihoyatda amaliyotga uyg'un kelmaydi. Chunki oralikda 200 yil, ya'ni Imom Buxoriy ham birinchi Sahih Buxoriyniki yozuvchisi birinchi hadis kitobiniki yozuvchisi bu odamniki yozgan kitobi Hijriyaniki 250-yillar atrofiga to'g'ri keldi. Ikkinchi tarafi bu rivoyat kitoblariniki hech birisiniki original nusxasi hozirgacha yo'q. Hattoki bir varaq qadar yo'q. Sahih Buxoriyniki sharisi Qastalani deydigan nemalari sharhlari odatda 1200-1300-yillarga kelgan chaqda o'ttirib chiqliq. Ya'ni Sahih Buxoriyniki o'ttirib chiqishi nihoyat keyin kechikib ketganda yozilgan vaqti Hijriyaniki 250-yillarga to'g'ri kelgan taqdirdami, lekin u keyin xalq bilan yuz ko'rishgan davri oraliqda yana yuzlarcha yil keyingi vaqtga to'g'ri keldi. Hem aralıkta qandaq voqealiklar o'tgan uni biz bilmaymiz. Shuning uchun bu birinchidan bu kitobniki ravoyat degan bir o'zi ravoyat kitoblari, uning ichidagi narsalarning hammasiniki ravoyat ekanligidilla uniki ishonchlik nisbatiniki nihoyat tuvan ekanligini, hatto hech qanday birisiga to'liq o'zi ishonishga bo'lmaydigan bir narsa ekanligini his qilishga bo'ldi. Bu nuqtadan aytgan vaqtida buniki asla dinning manbasi bo'lishga salohiyat to'shmaydi. Bu ravoyatlarni dinniki hamma millatda bor. Masalan, Uyg'ur xalq cho'chaklar deymiz, Uyg'ur xalq dostonlar deymiz, maqol tamsillar deymiz. Hamma millatniki shunday bir narsalar bor. Ammo u millat u narsaning o'zini so'z boyligi va kaza degan qatorda mundaq saqlaydi. Yoki ba'zan bir narsani mundaq bayon qilgan bir rivoyat shaklida saqlaydi, uni bir ishonchli bir narsa deb qaramaydi u voqealikning o'zini. Ammo bu arablikniki, yana shu sayt deymiz, hozir sayt deb deyotdi. Shu kitobning hammasini yig'ib aytgan vaqtida buniki asla o'zalqi shu zamonda bo'lganligi 100% shunday bo'lgan, payg'ambar alayhisalom shuni 100% qilgan yoki degan deyishga qat'iy bo'lmaydigan bir narsa degan bo'ldi endi. Buniki yana bir tarafi nima degan vaqtda agar uni payg'ambar alayhisalom va sahobalar demagan bo'lsa, qilmagan bo'lsa, uning o'zini o payg'ambarga, sahobalarga chaplashning o'zi mana shu vaqtda bo'xton hisoblandi, bu bir jinoyat hisoblandi. Shuning uchun endi u hadisniki yani ravoyat hadislar meniki nazarim tutqunim, ravoyat hadislarniki hech qachon dinning asosi, dinning manbasi va yoki dinga dalil qilinishga bo'lmaydigan bir narsa. Undaqda bu albatta deganingizga o'xshash, men shunday qarayman. Chunki bu 200 yil degan bu oz vaqt emas. Uning ustiga masalan 200 yildan keyin bir odam
bir adam 200 yıl burun yaşayan bir kişininki gap sözleri, iş hareketlerini qanchalik derecede çin hatırlaydı, çıllık bilen. Mesela o adam şu öz devrede yaşayotgan adamlardan soraydı. O adamlar anından keyin men anlagandim, bu konudan anlagandim deydi. Anından keyin o bu konudan anlap diken deydi. Anından keyin onundan burun adamlar deydi. Bu şundaq qilib neçe avlat ötüp gitadigan gap endi. Neçe avlat atlap baradigan gap. Şuna bundaq rivayetler endi siz degandek bu rivayet bo'lib qoladi. Hergiz bu bir çillik yoki haqiqat bo'lishi siz 0% dediniz. Hakikaten yani pek qiyin mesele. Bunu cezimleştiriş pek qiyin mesele. Şuna endi bu bir bizninki dinimizninki bulupmu bizning şu İslam dinininki barlık akideleri İslam dininin barlık şeriat ahkamları yine hadisga tayangan nurgun taraflarda. Şunda bu vaqtida biz endi bu hadisga tayangan ahkamlardan gumonlanib qoldigan ish chiqib qoladi o chaqda. Shunda bo'lgan ekan, siz eslatgandek şu hadisninki İslam dininin bir manbasi sifatida muomala qilinish yoki qilish meningcha oldi bilan zodi şu hadisninki bo'libmi Muhammed Peygamberning atalmış yoki Muhammed Peygamberge mansub qilingan şu gap so'zlarninki Qur'on bilan va Qur'onda aytilganlari bilan qanchalik maslashadi yoki bo'lmasa qanchalik yaqin keladi shunga buni ko'rishga to'g'ri keladi. Lekin endi buni ko'rishga to'g'ri keladi desak, u chog'da oldimizda yeni bir masala yuz kelib chiqdi, masala ko'rildi. U bo'lsa-mu, masalan, tafsir. Masalan, Qur'onning tafsirimi o'xshashla yine şu Araplarning yozma, xotirlash devri degan davrda boshlangan, umi yana o'xshashla hadisga o'xshash, yana 200 yillardan keyin boshlandi degan gap. Shunda bo'lgan vaqtida endi buning hadis bilan bo'lgan farqi nima degan vaqtida nimaning tafsirninki tafsir faqat Qur'onni izohlash, Qur'onni tafsir qilish bilan bo'lgandan keyin bevosita Qur'on oldimizda bo'lgandan keyin hadisga qaraganda biroz ishonchli bo'ladi degan gap. Chunki o hadisninki biz biroz burun siz eskartib o'tgandek shu taraflarga asosan ishonchli bo'lmagan taqdirdami, lekin tafsir o'xshamaydi. Lekin biz yine tafsirga qarasaqmi, anondan keyin Qur'onning o'zini asli nusxasini o'qisak, ikkisini solishtirsak, lekin bu yerda bir narsani deb o'tayman. Bizning Uyg'urlar asosan arab tilini bilmaydi. Shunga Qur'onni Uyg'urcha tarjimasini o'qiydi. Lekin Qur'onning Uyg'urcha tarjimasi asosan Qur'onning o'zi emas, asli nusxasi emas, asli Qur'onning tarjimasi emas. U tafsirlik tarjima. Ya'ni bundaq aytgan vaqtida Qur'on tafsirining tarjimasi degili bo'ladi endi. Qur'onning o'zining tarjimasi degandan ko'ra. Shunda bo'lgan vaqtida endi Qur'onninki asli nusxasi, arabchisini o'qiy oladigan odam o'qib, tafsirini o'qisa, hatto Qur'on bilan tafsirning o'ttirsida buni farq borligini. Va ash tafsirning o'zidanmi bir xil gumonlanib qoldiganligi odamning mundaq bir holat yuz berdi. Albatta. Shunda bo'lgan vaqtida bu hadisninki ruhi, Qur'onning ruhi shu, ya'ni hadisninki chilligini Qur'onninki ruhi bilan o'lchaymiz desak, u chaqda biz yana oxirida Qur'onning o'zi bilan emas, uni Qur'onning tafsiri bilan o'lchab qolgan ish qildi. Chunki bizga kelgani hatto arablarning o'zidami Qur'onning asl nusxasini tafsirga asosan o'qiydi. Yani Arap Qur'onning o'zini o'qimaydi,
tafsirini o'qiydi. Shunda bo'lgan vaqtida Qur'on tafsirini Qur'on deb muomala qiladi-da, bunday aytgan vaqtida. Shunda bo'lganda bu yerda kelib chiqadigan masala hadis bilan Qur'onning tafsiri selishtiriladi, hargizmi hadis bilan Qur'onning o'zi bevositashtirmaydi degan gap. Bu shunday ahvol asida hadisninki ideyasining yoki bo'lmasa hadisning ma'nolarininki haqiqatan Qur'onning ma'nolari bilan o'xshashligini, moslashadiganligini, Qur'onning ruhiga mos keladiganligini biz u chaqda bilalamdik sizcha? Jazmlashtiramiz. Bunun da mandaq bir məsələ var-da. Hadisniki Peygamber Aleyhisselam qılmağanlığı degen demigenligini ispatlash mumkin emas. Qasım degen qasım demigen, qasını qılğan, qasını qılmağanlığı buni isbatlash hozirgi vaqtda mumkin emas. Chunki 1400 yil burun bo'lgan bir voqealik, uning hech qanday bir yozma materiallar, dalil isbotli bo'lmagandan keyin nima qilish o'zi isbotlash mumkin emas. Ham buniki bir tarafi nima degan vaqtida biz agar Qur'onga ishonadigan bo'lsak, uniki Qur'onga to'g'ri keladigan, ya'ni hadisning mayli zaif hadis bo'lsin, mayli mufrat hadis bo'lsin, mayli sahih hadis bo'lsin, uniki eti nima bo'lsin, Qur'onga to'g'ri kelganning o'zini to'g'ri deyishga bo'ladi. To'g'ri kelmaganning o'zini xato deyishga bo'ldi, ya'ni. Mana aytgan vaqtda Qur'on bilan agar o'lchashga to'g'ri kelsa. Lekin men deyotganim shu Qur'ondan o'lchamaymiz-da, chunki biz Qur'onning tafsiriga ketib qolamiz o chaqda. Qur'onda. Bu yerda yana bir masala bor. U nima degan vaqtida Qur'onni sizlar deganga o'xshash hadis bilan, bir qism ijmo bilan, bir qism qiyoslar bilan, bir qism o'zi aqida yozilgan, o'zi keyin yozilgan aqida kitoblari bilan tafsir qilgan bundaq tafsirlar bor. Masalan, tafsir Ibn Kasirni misolga olsak, o tamamen desak bo'ladi, shu hadis bilan tafsir qilgan. Misol. Qozi Bayzaviga o'xshash bundaq nima qilsak, ko'pincha vaqtida shu aqida kitoblari, shu aqidaga qarab ahamiyat bergan, falsafaga qarab ahamiyat bergan, keyin chiqqan shu 100-200 yil keyin chiqqan shu aqida kitoblariga asoslanib turib, ya'ni mana shu aytgan vaqtida Ibn Kasirda Qur'onni hadisga bo'ysundirib tafsir qilingan. Başqa nurg'un kitoblar, ba'zan kitoblarda u Qur'onning o'zini boshqa bir aqida kitoblariga bo'ysundirib bundaq tafsir qilingan. Aslida nima bo'lish kerak edi desa, u hadisni bo'lsin, u aqidani bo'lsin, Qur'onga bo'ysundirib turib qilgan bo'lsa, u vaqtda Qur'on aynan o'ziniki ruhini namoyon qilgan bo'ladi. Bu yerda aslida Qur'onda bu haqdami yana maxsus Qur'onni qanday nima qilish, tushunish, qanday tushuntirish, qanday izohlash to'g'riliq Qur'onning o'zida bizga nimalar bor, oyatlar bor misol. Sura shu nimaniki Hud surasining 1-2 oyatining o'zidami Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin xabir alla ta'budu illallah innani lakum minhu nazirun va bashir degan mush oyatning o'zidami, ya'ni Qur'on insonlar boshqa bir insonga yoki masalan men Qur'onni o'z ra'yim bo'yicha tushundigan vaqtida Qur'onning ichiga mening ra'yim, meniki fikrim aralashib qoladi degan gap. To'g'ri. Ashning aralashib qolmasligi uchun agar uningga hamda mening ko'z qarashim shunaqa kirib qolgan vaqtida insonlar mening ko'z qarashim bo'yicha uningga itoat qilib qolgan vaqtida menga itoat qilib qolganlik bo'lganligini Alloh taolo bu yerda bayon qilib, ashunda bu qolmasini uchun Qur'oni Karimning o'zini men tafsiri, ya'ni alimin xabir bo'lgan, hakimin xabir bo'lgan, zaten Allah tarafından tafsili bayan kılıngan deb onun özünü nima qilib tushuntirdi. Ya'ni Qur'onning o'zida zaten bir ijmoliy bir tushunchaning oxirisida tafsiloti zaten bor. Qur'onning hammasi nemisi ashundaq bor hamdi. Ya'ni ikkinchi bir tarafi Qur'onning o'zini inna alayna bayona degan qiyomat surasiniki 19-oyatida Qur'onni bayon qilish, ya'ni izohlash bizniki vazifamiz deb Alloh taolo bundaq o'zi nima qiliqliq. Sura Ar-Rahmanniki 1-4-oyatigacha yana Ar-Rahman allamal Qur'on, xalaqal inson allamahul bayan degan shu nimadimi?
insonlarga tushuntirish usulini Alloh taolo biz o'gitimiz deb Alloh taolo o'rgatganlik to'g'riliq bayonlar bor. Buning o'zida yana yuqorqi oyatlarning hammasini birlashtirgan vaqtida va Qur'oni Karimniki tafsil bayon qilinish, yani qanday qilgancha yani Qur'onning bir oyatida bir mujmal bir narsa bayon qilingan bo'lsa, uniki tafsilot qanday bayon qilindi. Buni tushungan vaqtida Qur'onda hech qanday bir yana bir narsaga yoki hadis bo'lsin, yoki fiqh bo'lsin, yoki bo'lmaydi boshqa aqida kitoblar bo'lsin, ehtiyoj tushmaydiganligini his qilib bo'ldi. Yani mana shu vaqtida bu vaqtda nima bo'ldi desa, Qur'onniki o'zini o'zi tafsir qiladigan, o'ziga o'zi tushuncha bera oladigan mundaq bir kitob ekanligini, ya'ni bir yerda bir mujmal narsa bo'lgan bo'lsa, uni boshqa yerda bir oyat uning o'zini izohlaydigan bir usul borligining o'zini Qur'on o'zi bayon qiladi. Zaten mana mush qatorda nima qilgan bo'lg'achqa, Qur'ondagi bir oyatini boshqa bir yerdan yoki hadis orqali tushunish yoki bo'lmaydi fiqh orqali tushunishga o'xshash bundaq bir narsaga mening ehtiyojim yo'q odatda. Agar mush usulni bilsa, dinda o'qigan, ya'ni o'zini diniy olim deyotgan odamlar mush usulni bilsa, boshqa hech qanday narsaga ehtiyoj kelmaydi. Agar Qur'on mush usul bo'yicha tafsir qilingan vaqtida Qur'onniki insonlarga o'zi ko'rsatgan, ya'ni yo'l ko'rsatgan o'zi nemisi uch qashqari insonlarga qanday yo'l ko'rsatdi, o'zini namoyon qila oladi. Mana shu vaqtida. Endi hozirgi biz o'qigan tafsirlar degan vaqtida o tafsirlarniki ko'pincha yerlari boy deganga o'xshash hadisga, fiqhga yoki mazhablarga, mayli aqida mazhablari bo'lsin, mayli ahkam mazhablari bo'lsin, shu mazhablarning qarashlariga yoki olimlarning ijmo qiyoslariga o'zi bo'ysundirilgan bo'lg'achqa, Qur'on o'ziniki haqiqiy ma'nosining o'zini yo'qitib qo'yibdi nurg'u yerlarda. Bu sababdan nima bo'lgan degan vaqtda buning oqibati nihoyat cho'ng nimada endi. Payg'ambarning zamonasida arab millatlarining o'zini qutqazgan bir Qur'on keyingi zamonlarda arablarning va hech qanday bir insonniki ehtiyojini yoki masalasini hal qila olmaydigan bir holatga tushib qolgan. To'g'ri. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, biz Qur'on nazar programmasida deyotimiz. Qur'on qaytgan vaqtida, agar hamda dunyoda nurg'un sistemalar bor hozirgi vaqtida. Demografik sistemada, sotsial sistemada cho'ng bo'ldik vatanda. Uniki tegi-tekni o'qisak nurg'un o'zi nimalar bor endi. Qur'ondagi nima? Ashuna o'xshash islomiy bir sistema. Hem aş sistemini Qur'onning ichida tepib, insonlarni ashuning bo'yicha bizning xalqimiz islomga e'tiqod qilgan xalq bo'lg'achqa, Qur'onni birinchi yaxshi tushunish va insonlarga Qur'on orqali masalamizni hal qiladigan yo'lning o'zini tepib chiqish. Bu nihoyatda muhim o'rinni egallaydi-ku. Shuning uchun bu yerda bizni qarshi chiqayotganimiz nima desa, birinchi Qur'onni arab madaniyati, arab urf-odati, arabniki cho'chaklari, rivoyatlariga bo'ysundirib tarjim qilish orqali millatniki beshini aylantirish, yo'l topolmaydigan bir holatga akib qo'yish. Bundaq bir narsa bo'lyapti-da. Mushuningda qutulishniki birdan-bir yo'li nima degan vaqtida faqat Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilish, Qur'onni Qur'on bilan tushunish. Mushun usulga kelgan vaqtida hamma masala hal bo'ladi, diniy sohada qolgan o'zi sistema sohasida o'qiganlar uni o'zi biladi, ammo biz musulmon bo'lish sifatimiz bilan bu islomiy sistemani Qur'onni o'rganmay bo'lmaydi. Ammo bu Qur'onni o'rgangan vaqtida nima bo'lish kerak degan vaqtda bizning ishimizni hal qila oladigan bo'lish kerak. Uyg'urlarning masalasini, Sharq Turkiston masalasini hal qila oladigan bir usulni tepishimiz kerak. Bo'lmasa buning bizga hech qanday foydasi bo'lmaydi. Bu hozir sizningki ta'kidlayotgan bir nuqta mening xato tushunib qolmagan, to'g'ri tushunadigan bo'lsam, u Qur'onni o'zidan izohlash, ya'ni o'zidan tafsir qilish, ya'ni har bir oyatning ma'nosini Qur'ondagi boshqa oyatlarga asosan sharhlash. Evet. Agar mushunda qarasak, u chaqda
Arab tilidan boshqa tillardagi Qur'onni shundoq shaklda o'qib şerhligili bo'lmaydi, tafsirligili bo'lmaydi, izohligili bo'lmaydi. Chunki bu tarjimalarning hammasi asosan degidek %95% tarjimalar qaysi tilga bo'lishidan qat'iy nazar asosan tafsirga tayangan. Ha. Ya'ni mundaq chiqib aytgan vaqtida Qur'onning boshqa tillarga qilingan tarjimalari asosan tafsir. Qur'onning o'zi emas. Shunda bo'lgan vaqtida uningga tayinib turib, mush Qur'on deb tayinib turib, uningga asosan oyatlarni tushunish, u chog'da biz qanday tushunamiz oyatlarni, qanday izohlanadi bizga desa, yana shu tafsir bo'yicha izoh. Tafsirchilar qanday degan bo'lsa, biz shuni qabul qilib qolamiz. Undaq bo'lgan vaqtida endi bizningki Uyg'urlarningki mushu masalani hal qilish usuli yana shu arabcha bilgan ve şundaqla yoki bo'lmasa Qur'onni qaytadan Uyg'urchaga Qur'onning o'zini taxminan so'zma-so'z tarjima qilish asosida bo'lsa, anından keyin Uyg'urlar şunun asosan Qur'onning o'zini o'qigan ve şundaqla Qur'onning o'zi bilan sharhlagan asosida Qur'onning ro'yini özleştirelaydı, Qur'onning ro'yini nima demoqchi bo'lganligini tushunalaydi deb qarasak bo'lamdi. Bu bo'ladi, lekin bu yetarli bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki nima uchun degan vaqtida bizda Qur'onni so'zma-so'z tarjim qilgan tarjimalar bor. Hozirgi vaqtida 4-5 tarjim bor. Ba'zanlari, masalan, Mehmet Ali Damullohning deymiz, Yusuf Qarimning deymiz tarjimalari asosan tafsirni asos qilgan tarjimalar. Ama Enes alim deb, Enes Hacim deb bir Türkiye turgan bir qarindishimiz var, alim. Bu kişideki qilgan tarjimasi biraz şu lafz Qur'onga yaqin, hem asosan zat Qur'onniki matnisini asos qilgan. Ama bu yetarli bo'ladi, so'zim-so'z desa, bu vaqtda qanday bo'ldi desa, bu bizniki grammatik usulimiz, ifodalash usullarimiz arabnikiga uncha o'xshab ketmaydi. Bunun için bu yerdeki tercim qilishni qanday tercim qilish kerak degan vaqtida bu Qur'onning o'zini bir arabcha bir kitob altida to'nib turib, bu arabcha bir kitobni Uyg'urchaga so'zma-so'z emas, ma'nosini tercim qilish, maqsadini tercim qilish lozim. Lekin bu yerda ma'nosini tercim qilish degan vaqtingizda u chog'da yana siz o'zingiz aralashib qolmamsiz tarjimon shaklida. U yerdeki mesela bir ayet yoki bir mazmun çünkü siz mesela ma'nosini tercim qilyapman deb Qur'ondagi ma'lum bir so'zga siz ma'no ato qilib qolsiz. Bu ma'no belki Qur'onning o'zidagi ma'no bo'lmasligi mumkin. Shunda bo'lganda demak sizmi tafsir qilib qolsiz degan gapda. Albatta u yerdeki narsa nima degan vaqtda masalan Qur'ondagi ma tushuntirish usuli mashunda bir mazmunni masalan tushunmoqchi bo'lsak, shu mazmunga doir butun oyatni to'plab, ondan bir xulosa chiqqan vaqtida buni nihoyat yaxshi bir xulosa chiqadi. Demak, mushundaq usul bilan uni nima tarjim qilgan vaqtida ham Qur'onning matnisiga sodiq qolg'ili bo'ldi, ham uniki mazmuniga ham sodiq qolg'ili bo'ldi. Demak, bu yerda nima so'zim-so'z tarjim qilgan vaqtida u ma'nomi chiqmaydigan bir narsa, masalan, oxirgi so'rlarda El-Haqqa, Mel-Haqqa degan mush so'rlarda hech qanday bir ma'no chiqmaydigan shunday tarjima qilinmoqchi. Shuning uchun bu yerdagi ashunga shu ba'zi oyatlar kelgan vaqtida uniki ma'nosiga jiqaroq ahamiyat berish, masalan, xalq undan foydalana olish kerak. U yerda so'zim-so'z tarjim qilish bu maqsad faqat tarjim qilish emas, xalq undan maqsadni tushuna oladigan bir narsa bo'lishi lozim yozgan narsada. Buning o'zini asos qilish, ya'ni maqsadni asos qilish bu nihoyat muhim deb qarayman men. To'g'ri, maqsadni asos qilish degan vaqtida u sizning maqsadingiz emas chuqum, yoki tarjimonning maqsadi. Qur'onning o'zining maqsadi, shunday qo'yasiz. Albatta. Shunda bo'lganda Qur'on oyatlarining maqsadini aynan yetkazish uchun meningcha yana tarjimon amal va aralashib qolmasligi kerak. Tarjimonning o'zligi, tarjimonning ko'z qarashlari, tarjimonning shu Qur'ondagi shu so'zlarga bo'lgan tushunchasi
Tushunchisi. Shu so'zlarni mushundaq ma'nidimikin deb o'ylab qilishlari aralashib qolmasligi kerak demoqchiman. Agar mushundaq bo'lmasa o chaqda biz yana xalqimizga Qur'onning o'zini emas, o'zimizningki ko'z qarashlarini aralashtirgan asosda anondikin sungan bo'lamiz. Hatta Qur'onning o'zidimi? Masalan, Muhammad payg'ambar haqida deyilgan oyatlar var masalan. Bu oyatlar nima desa, ma zag'al basaru va ma tagha. Masalan, bu yerda da'vat qildi bu oyatda. Hatta Muhammad payg'ambarning nazari, qarishi ig'ib ketmedi. Yani qaravatgan narsadan nazari ig'ib ketmedi. Yoki bo'lmasa boshqa narsalar uni yepolmadi yoki uni nima deymiz? Besavomadi degan ma'noda. Yani maqsadni aynan ifodaladi degan gapda. Bu degan gap Allohning so'zini qandoq imo qilingan bo'lsa, Muhammad alayhisalomga qandoq vahiy, qandoq kelgan bo'lsa, shu peti vahiyni bizga yetkazdi degan gap endi. To'g'ri. Hatta buningdan nimani tushunamiz degan vaqtida, hatta Muhammad alayhisalommi Qur'onning ma'nisiga aralashmagan degan gapda o'zini kirgizib qo'ymagan, o'zlikini aralashtirib qo'ymagan Qur'onning oyatlarining ma'nisiga. Endi mushu holatni qanday saqlab bo'ldi? Masalan, biz Uyg'ur o'qirmanlarga tarjima qilayotgan vaqtida, chunki bizniki o'zingiz degandek bak muhim bir nuqta masala bu. Masalan, bizning Uyg'urlar musulmon xalq. Shunga Qur'on bu xalqimizningki dasturi endi. Yani mandasi, dasturi, nima desak, nima deb sifatlasak shu bo'ladi. Hatto meningcha Qur'on Uyg'ur xalqininki o'yi, tafakkuri, shundaymi? Albatta. Çünkü mushu kitobdan Uyg'ur xalqi o'zining e'tiqodini, o'zining ko'z qarashlarini, o'zining dunyo qarashini, dunyoga va oxiratga, o'limga va hayotga bo'lgan barliq qiymat qarashlarini mush kitobdan chiqardi, mush kitobdan oldi. Shunda bo'lgan vaqtida mush kitobning o'zidan, ya'ni Allohning so'zining o'zidan elish kerak-da bola. Shunda bo'lgan vaqtida har qanday tarjimon o'zligini aralashtirib qo'ymaslik kerak. Endi mushni saqlash uchun, masalan, misol bilan deyli, o'qirmanlarningki, mana ko'rmanlarningki texmo aniq tasavvur qila olish uchun masalani, masalan, Ixlos surasi Qur'ondagi. Masalan, mayt qisqa sura, 4 oyatmi Ixlos surasi? Masalan, Qul huvallohu ahad. Endi mushni biz tarjima qilsak Uyg'urchaga, bütün men mush Qul vallahu ahadning tarjimasini yoki mush Ixlos surasining mush 4 oyatning tarjimasini men Uyg'urchada butunlay tafsirlik tarjimani ko'rdim. Hammasida tafsirni tarjima qilgan mush 4 oyatning tafsirini tarjima qilgan 4 oyatning o'zini emas. Shunda bo'lganda Uyg'urlarga 4 oyatning tafsirchilari, tafsir qiluvchilarininki ko'z qarashlariga erishdi, hergiz Qur'onning ko'z qarashiga erishmaydi deb o'ylayman. Albatta. Agar mushunda bo'lib qolgan vaqtida endi mushuni qanday tarjima qilmasan, hatto bizningki mening nazarimda bizningki diniy o'limalarimiz masalan, Ixlos oyatining mush 4 oyat surasining mush 4 oyatida nima deyilganligini, Allohning nima deyotganligini tushunmaydi deb o'ylayman. Endi bunda desam bakkalqi nima bo'lib qolmasin? Chaqlab qolmasin. Yani men o'zimni ko'rsatib demayapman, yoki ularni tushunib demayapman, lekin men reallikni deyapman. Chunki arab tilidagi al-ahad yoki ahad degan so'z, bu so'zni arablarning o'zi tushunmaydi. Mushu so'zning ma'nosini arablarning o'zi tushunmaydi. Yani mutlaq ko'p sondagi arablarning o'zimi tushunmaydi. O'zining tili bo'lmasa. Qul vallohu ahad degiki ahad degani o'zining tili.
Lekin ular tushunmaydi. Undaq bo'lgan vaqtida Arablarning mutlaq ko'p sondagi Arablarning o'zi tushunmagan bu so'zni biz endi Uyg'urlarga qanday yetkazamiz? Qanday tarjima qilib yetkazamiz masalan? Gap mi yerda? Endi bu mening demakchi bo'lganim demak masala bu yerda endi siz abay eskartgandek endi mush al-ahad yoki ahad degan so'zning ma'nosini tushunishimiz uchun biz butun Ixlos surasini 4 oyatini tushunishimiz kerak. Selishtirib oyatlarni. Uningdan keyin mush ahad degan so'zga munosabatli barliq oyatlarni o'qib mush ahad degan so'zningki ma'nosini qizishimiz kerak. Qizishimiz to'g'ri keladi. Albatta. Mushunda bir jarayonlar ketadi buningga. Shuna mushu masalalarda yani qanday qilish kerak? Masalan biz Uyg'ur xalqiga, o'zimizning xalqiga o'zining muqaddas kitobini qanday yetkazaymiz yoki o'zining muqaddas kitobining ma'nosini, ruhini qanday yetkazaymiz? Bir nima ko'rarman savol qo'yibdi. Savolida debdi, o'sha Ixlos surasini Abdukerim Zoir ajim o'zi bir tafsir qilib baqsadi, izohlab baqsadi. Abdukerim ajimninki to'ridan masala ko'rilyapti. Texnikalik masalalar chiqib ko'rilyapti. Ha, ko'rilyapti. Ha. Anladingizmi Abdukerim ajim? Anladım, oxirisini anlamay qoldim, uzilib qoldi. Ixlos surasini deydi, bizning bir ko'rarman, hozir shu ekranning oldidagi bir ko'rarman, shu Ixlos surasini Abdukerim hojim o'zi bir izohlab baqsa, tafsir qilib baqsa deydi. Oniki nimasining o'zini maxsus bir tafsir qilgan bir kunni bekitayli. Men oniki butun o'zi jarayonlarni u vaqtda nima qilishim kerak? Bo'ldi. Hozir endi unda olsa shu savolim endi menimcha men mushlaq ya'ni men masalan Suriyada o'qigandan tortib hozirga kelguncha bu mesele hal olmagan mesele mening nazarimda. Hal olmagan mesele. Anondan keyin agar men qilay deb o'yladim, masalan men o'zim bir tarjima qilay deb, lekin odatda meni bizning diniy ulamolarimiz va dindor kishilarimiz odatda meningki bundaq bir ishni qilishimni yoqtirib ketmaydi. Ham oxirida bunga ishonmaydi, bundoq qilib qoladi. Nima ishqa? Meni nima deb qaraydi bular endi? Diniy e'tiqodi asosan yo'q debchi. Shunga endi haqiqat reallikda davatimiz chaqchaq shaklda davatman men muallaqda hech qanday nima yo'q. Yo'q chunki o meniki e'tiqodimni ular bilinmaydigan o'rinda emas. Chunki ular mening nazarimda ularmi Qur'onni o'zini o'qigan la hisoblamayman ularni. Ularmi shu Qur'onning tafsirini o'qigan. Albatta, hammasi shu. Tafsir Qur'on emas. Lekin endi ular shunda qaragandan keyin da bizning Uyg'urlarimiz keng xalq ammasi, Uyg'ur ammasi ularga ishongandan keyin, ularning o'zlarining o'limasi, bilarmanlari ko'rgandan keyin diniy jihatda
O çağda elbette ularning qarşıga asasen ularmı bana işenmeydi. Şunda bu vaqtda mening o tercümem, eğer ben tercüme kılsam Kur'an'ı biz közlügen gayege yetenmeyimiz dep oylayman. Muşu mesele mening oylaganlarım hem sizinki abay etkan sözünüz esasen dep ataman. Lekin şunda bolgandymı muşu meselede sizning bir oylaganlarınız, qarashlaringiz barmı etdi? Men şu aslında dini sahada yaxşı okugan, Arap tilini yaxşı bildigan şu adamlardan 3-4 adam, 3-4 özü dini alim deyli. Birga kelip Qur'onning o'zini Qur'ondagi ko'rsatilgan usul bo'yicha oyat bilan tushungan bo'lsa, uni shariylashga hech qanday hojat yo'q. Oyat zoti o'zini o'zi tushundirdi. Shu usul bo'yicha yaxshilab bir tarjima ham bir tarafdan ba'zi yerlarda azroq ostiga shariy yozsama, insonlar undan foydalanolidek, o'zining maqsadlarining o'zini topaligidek uning ichidan. O'ziniki bir nimalarning o'zini, muddaolarning o'zini topaligidek o'ziniki yo'lidagi ba'zi bir masalalarni Qur'on qarab, bu mandaq qilsak bo'ladi-ku deb o'zi o yo'lini topaligidek darajada bir tarjim bo'lish kerak deb o'ylayman men. Bunun ham ko'ngil bo'lmay kelyapti-da bu halqa diniy olimning o'zi hammasi o'ziniki nom shuhratini chiqarish maqsadi bormi? Ayndaq o'zi oldiga kelgancha ayndaq Qur'onni tarjim qilib ketyapti. Ama o tercüme yetersiz halette buluyordu. Bay deganga o'xshash ba'zan yerleri icma qiyosga bo'ysundirilgan, ba'zan yerleri rivoyatga bo'ysundirilgan. Ashunga o'xshash ba'zan yerleri Arabning urf odat madaniyatlariga bo'ysundirilgan yerlerim bor misol. O din faqatla badaq aytgan vaqt bizniki mo'sh Uyg'urlarning ichidan bor. Bu din Arabning dini deydigan odamlarmi borchu? Ashundaq deyishmi haqqi bor. Nima uchun degan vaqtda Uyg'urning ishiga yaramag'an. Bu yaraydigan yerim yo'q. Hech qanday Uyg'urning ishiga yaramagan ekan, ashunday deyishga majbur qolgan gap. Buning uchun biz qanday qilishimiz kerak degan vaqtda Uyg'urning ishini hal qila oladigan yerlarni tepishimiz lozim bundan. Agar unda u hal qilinmasa, buning hech qanday bizning e'tiqod qilib qilishimiz hech qanday hojat qolmaydi. Shuning uchun bu halqa agar butun dunyodagi insonlarning masalasini hal qilish uchun tushirilgan bir kitob bo'lgan bo'lsa, u vaqtda bizmi o'zimizning nasibimizni elib onun özümüzün meselesini hal kılaydigan yerleri tepişimiz lazım ve hal kılışımız lazım onu. Doğru. Hazır bu körermenlerge bir misal vereyim ben. Mesela Ebese suresininki 17. ayeti o deymen hatalaşmasam. Kutilel insanu ve ma ekferehu degan bir ayetten, bir sure, bir ayet. Ebese suresidan 17. ayet. Endi bu Arapçasida bunu aldı bilen tercümesini deyman. Bu Uyg'ur tiliga men ko'rgan tercümeler. Uyg'ur tilidagi men ko'rgan tercümeler bu oyatda mundaq tercüm qilingan. İnsan melun bo'ldi. İnsan lanet qilindi. Çünkü o kafir bo'ldi deb tarjima. Lekin mesela insonga lanet olsun o kafir oldu. İnsonga lanet olsun o kafir oldu. Endi buningki asli Arapçanınki sözmü söz. Men endi bu yerda o'zimni aralashtirmay masalan, o'zligimni aralashtirmay sözmü söz tercüme kısam Arapçasida insan öldürüldü. O nime degan ishonmasa degan sura, ayet. Endi qarab sizga xitob qilmayapman, Abdukarim hojim, masalan, ko'rarmanlarga xitob qilyapman. Masalan, insonga la'nat olsun, u kafir bo'ldi degan ma jumlaga qarang. Andan keyin inson o'ldirildi, u nima degan ishonmasa degan ma jumlaga qarang. Ikki dunyo bu endi. To'g'ri. Bu ikki dunyo ikkisi. O o'xshamagan ikki ma'noni bildiradi. Undaq bo'lsa, qaysi Allohning so'zi? Qaysi Allohning so'zi?
Endi muşu tercümelerge ben bütün Uygurçada koygan tercümelerim Uygurça emas. Bütün tillarda, digidek, İngilizce, Fransızca, bütün dünyadaki tillarga muşu ma'nada tercüme qilingan, çünkü ular muşu tafsirga asosan tercüme qiladi da. Shunda qilingandan keyin endi bütün insoniyat, shularning ichida Uyg'urlarmi bor, Uyg'ur xalqimi bor. Bular endi muşu tafsirchilarning muşu oyatni tushungani bo'yicha, muşu Xudoning so'zi, Allohning so'zi mushkan deb tafsirchilarning so'zini qabul qiladi va uni muqaddaslaydi degan gap. Shunda bo'lganda siz biroz buni eskartib o'tgandek, Uyg'urlarimiz tafsirchilarni muqaddaslaydi degan gap. Alloh bir xitob qiladi. İtaat tafsirchilar bo'lib degan gapsiz. İtaat tafsirchilar bo'ladi. Bütün ahkamlar tafsirchilardan keladi degan gapda. Bu chaqda biz odatda Uyg'urlar Allohning qonunining oldida insonning qonuni nima ekan o deymiz-ku. Bu chaqda endi tafsirchilardan kelgan qonunlar insonning qonuni bo'ladigandir, Allohning emas. Albatta. Shunda bo'lganda biz insonning qonuniga bo'ysungan bo'lamiz. İlahi qonun emas, inson qo'ygan, inson keltirgan qonunga bo'lamiz. Endi bu yerdagi mening nazarimda bu yerdagi tushunishmaslik nima desa, masalan, bütün tarjimalarning shunday bo'lib qolishligi sabab bütün tercümelerinin muş ayetke mesela, ben bir ayet misal veriyotiman. Ben bir muş ayet misal veriyotiman. Sebebi nima desem, muşlar tercüme kılınishiniki tafsirchilarninki muş ayetni muşunda tushunganlik. Doğru. Endi biz qarayli, mesela tafsirchilarning hammasi arabcha deganda pulni bildik Allah, o'zingiz bilasiz. Doğru. Ko'pinchilar arab ularninki. Lekin Arapçını polni bildiği degan vaqtimizda biz bu yerda Arab grammatiksini, Arab tili grammatiksini, leksiksini ve Arab tili lug'at fondini polni bildiği diyaleymiz. Lekin herkes Arab tilining mesela şu canlıq dünyasını, yoki bo'lmasa Arab tilining nima deymiz hamda, mesela tilning kaynidagi tilni. Yani Arab tilining kaynidagi tilni. Arab tilining metafizik sistemisini ular tushunmaydi, bilmaydi. Shunda bo'lgan ekan, ular bu oyatni tafsir qilolmaydi. Endi Qur'onni siz bilasiz, mu'jiza lug'aviyya deb ataydi. Yani til mo'jizasi deydi. Hatta bazı hadislerde biz işenmeyimiz-ku bundaq hadislarga, lekin deyilgandi bu Qur'onni til mo'jizasi degan. Hatta Qur'onning o'zimi shunda. Qur'onning o'zimi nima biz buni yoki Qur'onni ro'shan arab tilida tushirdik degan oyatlar bor. Ro'shan arab tilida. في لغة في كلام عربي مبين deydigan. Yani ro'shan Lisan Arabiyyin mubin de. Ro'shan arab tilida. Endi mushu ro'shan arab tilini nimishqa tafsirchilarimiz tushunmadi, unda bo'lsa arab tafsirchilar tushunmadi, demak ularning tilida masala bor degan gapda. Arabchining o'zida masala bor. Endi mush oyatning o'ziga kelsak, masalan, inson o'ldirildi degan vaqtdagi inson degan so'z bu ma'lum bir insonni ko'rsatmaydi. Yoki bo'lmasa bu bir Allohga ishonmagan inson, musulmon bo'lmagan inson, musulmon bo'lgan va Allohga ishongan insonning yana bir qarshisidagi bir inson degan gap emas. Yoki bo'lmasa u Uyg'ur yoki Arab yoki Paris degan gap emas. Yoki mushrik yoki bo'lmasa nima deymiz, bir Alloh ishonadigan yoki bo'lmasa ko'p ilohga ishonadigan degan gap emas. İnson mutlaq shaklda Qur'on insonning gapini qilyapti. Shunda bo'lgan vaqtida bu yerda endi hammani o'z ichiga oladi bu. Shunga inson o'ldirildi, nima degan ishonmas degan oyatning o'zining ma'nosi asli inson degan mushu nima ism? Biz tip ism nima ism deymiz uni? Xos ism emas, umumiy ism. Bütün insaniyetni bildirdiğin isim.
Muşu insan işenmez boğallığı için öldürüldü deyen gap. Şunda oğanda bunu qanday düşünemiz? Demek bütün insaniyetinin hemmisi her qandaq insanlı bulur eken o işenmeydi deyen gap. Qarang bu ayetning ma'nosiga. İnsanlı bulur eken o işenmeydi o. Nimaga ishonmaydi? Allohga ishonmaydi. Shunga inson Allohga ishonmaydi, shunga u o'ldirildi degan gapda. Endi mushuni ya'ni mushundaq oyatlarni bundaq shibitqa vaqtida mushundaq oyatlarni biz Uyg'urchaga tarjima qilgan vaqtimizda endi bizda bundaq bir ikki shart kapolat ega bo'lish kerak ekan deb o'ylayman endi. Birinchisi, arab tilini polni bilishla emas, arab tilininki shu Qur'on eslatgandek shunday ro'shan arab tili. Aniq arab tili yoki arab tilining tili bilan biladigan yeni bir tarafdan Uyg'ur tilini polni biladigan, Uyg'ur tilini polni biladigan deganda hamma Uyg'ur tilini polni biladi. Ko'pincha Uyg'urlar polni biladi, lekin Uyg'ur tilining tilini biladigan mushundaq ikki shart o'rindalmasa, menimcha biz Qur'onni Uyg'urlarimizga ayni o'z beti, Allohning so'zi beti yetkazib berolmaymiz deb o'ylayman. Albatta. Bu nihoyat muhim. Çünkü ama bizniki bu dini sahadaki adamlarniki ko'pinchisida bu fanniy maktabda o'qimaydi ekan, hukumat maktabida o'qimay yoki o'qisa 2 sinf, 3 sinf o'qib lekin diniy maktabga kirib ketgan ishlar hamda bu diniy hozir diniy olim deyotganligi yuzda mening farzimcha 70% dan to'van emas deb o'ylayman menchi. Az bo'lsa. Tek ondan yuqori bo'lishi mumkin. Ba'zilari 5 yaş vaqtimda dini o'qishni boshlagan deydim. Demakchi o'g'lim men ajoyib o'qiyotgan deganni ifodalamoqchi maqsad. Ammo u 5 yaş vaqtida dinga kirib olgan bo'lsa, Uyg'ur tilini bilmaydi degan gap bu vaqtida. Bilmaydi degan gap. To'g'ri deysiz. To'g'ri. Endi bu yerdagi bu Qur'onda bu nihoyatki misol Qur'on men bu hadisning o'zini bu aytimiz hadis to'g'riliqmi gap chiqdi. Hadisni davomli men bu ikki xil qarash bilan kelyapman-ku. Biri rivoyat hadislari, ikkinchisi Qur'ondagi hadislar. Qur'onda payg'ambarning qarshisi turgan insonlarniki voqealiklari bayon qilindi misol. Uni Qur'onni zaten hadis deb qaraydi. Shuning uchun hali ata hadisi Musa degan nurg'ilgan hadis degan kelim bilan uni ifodalagan nimalar bor. Ammo bu rivoyat hadislar emas endi. Şunu bu yerdeki nurg'un o'zi qarindoshlarimiz bilan shu to'g'rida tortishib qolimi. Bu hadis desa, Qur'ondagi hadis bilan bu ham haqiqiy bo'lgan hadis, bu sirtdan kelgan 200 yil, 300 yil keyin yozilib qolgan falan anda deptimish, pustan manda deptimish deb mishmish gap bilan yozilib qolgan narsani o'xshash sanash, uning o'zini Qur'onga o'xshash vahiy qator sanashning o'zi nihoyatda cho'ng xatolik deb qarayman menchi. Shuning uchun buni ilqi diniy dastur qilishga hech qanday asosi yo'q. Uniki ilqi salohiyatim to'shmaydi masal rivoyat hadislarniki. Tamam, onun o'zini arab xalq cho'chaklari, arab xalq dastonlar qatorida o'qiversin, tilni beyitish uchun o'qisa, uning hech qanday nima yo'q. Ammo uni din qilib olish tamamen xato deb qarayman men. Mening qarashim, ammo programning o'zimi men shunda qarayman degan programniki, men shunda qarayman. Albatta. Shu bizmi sizniki shu qarashingizni ko'rish uchun, qarashingizga qarash uchun bu yerda o'tiramiz. Hammamiz ko'rarmanlar, men. Ondan keyin yana Qur'onniki ijro qilingan jarayonlari, ijro qilingan o'rin, ijro qilinish jarayonlari Makka, Madina, uning atrofi, ya'ni arab tuprog'i, buningda 1400 yil burungi bir zamonda ijro qilingan, arab tuprog'ida ijro qilingan, arablarning orasida ijro qilingan bir kitob hamda. Qur'ondagi
Muhammed Aleyhisselam'daki jarayonlari, urush jarayonlari deymiz, şu vaqtda o'tgan voqealarni bayon qilgan oyatlar tamoman shu zamondagi voqealarni bayon qiladi. Endi bu yerda bizning vatanga munosabatlik hech qanday bir yeri yo'q bu nimaniki. Bu yerdagi ijro qilingan ijroatlarniki hech qanday munosabat yo'q. Doğru. Uning uchun bizniki birodarlarimiz, misol Qur'onda Muhammad Aleyhisselamning zamonasida atrofidagi Yahud nasoralarga, Makka mushriklarga shular dushmanlik qilgandan keyin ular qarshi endi kurash qilib o'tgan bir jarayon tasvirlandi Qur'onda. Shu tasvirlangan jarayon qarab turib, bizning qarindoshlarimiz qana qildi desa, bizning dushmanimiz hatto bizniki yuzimizga deganlari bor. Qur'onda Xitoy degan bir ibora yo'q. Uning uchun bizning dushmanimiz Yahud nasora, Makka mushriklari degan insonlar bo'lgancha. Demek aşağıdaki aşındaki meselelerinin özünü misal Peygamber Aleyhisselam özünün etrafında özü karşı tutan insanlığa karşı köreş kıganlığının özü bizmi özümüz karşı tutan, özümüzü öldürüp atkan, öz milletimizni, özümüzün vatanını besip algan insanlığa karşı turuşumuz lazım keldiginin özünü Kur'an işaret tutanlığının özünü biz düşünemey ki atkan bir mesele var. Mesela hazır Suriye'deyiz, Afganistan'dayız, şu kelgen bizdeki nurgun şundaq sap, haqiqiy bir özü vicdanlıq şundaq qarindoshlarimiz var. Ama nurgulları asas kısmı zaten şu Arap mastanları olup, Arapның şu nəsleriga əgiş arqılıq özünü qurban qılıb, mesela Suriye'de, bu yerdə şu işini qılıb yürüdü misalda. Bunun özü Kur'an-ı Kerim'deki şu hadiselerini, yani Kur'an-ı Kerim'deki hadislerinin özüne doğru düşünmegenlik, alimlerimizdeki doğru düşündürmegenligini ifadesi dep qarayım ben. Nasıl bu onun üstüge endi muşuluqı nimdeymiz urushlarni alaylik. Muş bütün Mehmet Aleyhisselam'ın devrinde hicrettin keyin, mesela Mekke'den Medine'ye hicret qilgandan keyin ta ki nimaga kelgichi bo'lgan arliqda, Mekke'ga qaytib kelgichi bo'lgan arliqda Mekke'ni fath qilindi. Muş urushlarning hammasi yeni bir tarafdan aytgan vaqtida bu ishonchli emas. Masalan, bularmi shu biz aytgandek hadisdek 200-300 yildan keyin xotirlangan ishlar endi. Mushtaq bo'pti ekan, undaq bo'pti ekan degan gaplar. Şuna bularmi bizga yana nima deymiz, ishonchlik bir ma'lumot berolmaydi. E'tiqodimiz bo'lamdi, ahkomlarimiz bo'lamdi, masalan, bizningki qonunshunosliklarimiz bo'lamdi, islom diniy qonunshunoslik. Shunga menimcha bunga tayanib bo'lmaydi. Bo'lmaydi deb qarayman. Anan degan siz degandek ashundaq Yahudlar bilan Nasoralar bu degan bumu asli oyatlarning xato tushunishlaridan kelib chiqqan, ya'ni tafsirchilarning chatig'i asli. Bu Qur'onda hergiz eskartilmaydi. Yahudlarga yoki bo'lmasa Nasoralarga, Xristianlarga bo'lgan nima deymiz, urush e'lon qilish degandek masalalar, yoki bo'lmasa ularni o'ch ko'rish, yoki bo'lmasa ularni rad qilish, yoki bo'lmasa ularni g'azab qushirganlar, yoki bo'lmasa atganlar deyish, bu Qur'on tafsirchilarininki o'ydirilmadi. Amaliyotda oyatlarda hergiz yo'q bu. Masalan, nimani ashliq tafsir qiladi? Al-Fatiha surasininki masalan oxiridagi Ahdina siratal mustaqim Gayril magdubi alayhim veleddallin desizlar. Gayril magdubi alayhim veleddallin. Ya'ni ey Allah bizga to'g'ri yo'lni, tuz yo'lni ko'rsatgan, u shundoq tuz yo'lki, uni sen g'azabga uchramagan ve azmıganlığa sen bergen yolti bu deydi endi. Muşu ne? Avvalki gazap kuşurmagan, yakumaga bolsa azmıgan degen muş iki süpetni tefsirçiler, Kur'an tefsirçileri birini Yahudlar, yeni birini Hristiyanlar dep tefsir kıldı. Ameliyat bu nayet çok baştaklık menimce. Elbette. Kur'an'ın özü de aslında bu kapırga
Yenimizde bir kapır olğanmız, kapır karşı köreş kılış. Ya aldığımızda Yahud Nasara olsa onun karşı köreş kılış diyen bir prensip asla mevcut emas. Asli Bu mavjud emas. yerdeki bizniki köreş kıldığanımız nima degan vaqt kapır emas, kupurga karşı turuş. To'g'ri. Yahudi emas, Yahudilikqa bu yerdeki narsa. Bu ideologiya bu yerdeki narsa bu halqi o cisim emas, ideologiya maqsad qilindi. Masalan, bir kafirning o'zi darhol o'zi islomga kirsa, uniki jismi qarshilikni tamamen qutuldi misalda. Bir soatni oldi o kafirdi misalda. Hozir musulmon bo'ldi. U yer bizni qon ko'rishimiz aynan isbotlab turdiki, uniki kafir, uniki jismi emas, uniki ideologiyasi qarshi xato bir ideologiya turyapsa, va to'g'risi kelsan degan bir kurash ekanligini ifodalab turayotgan bir narsa. Muhammad payg'ambar alayhisalom zamonida bo'lgan ishlarmi shu? Misol, iymon bir odam Xolid Validni misolga olsak, zamonida nurg'un odamni o'ldirgan bir odam. Keyin islomni qabul qilgandan keyin uning jismi shu, burun Xolid Valid shu. Onun küpürüs tügüdü, boldu. Demek bu yerdeki nesneyi modası, bütün hem şu nurgu yerinde ideologiya nime asas kılıngan yerde cisimni, insanın özüne nişan gelip, aşını öldürüp ettiş, aşını yok kıvettiş, onun mal mülkün talan taraş kılış, aşını koşaş bir neslerini oturga çıkırıp aladı da. Bu şu nahayet özü hata bir nesil değil mi misal? Zo'ravonlik shu yerdan kelib chiqadida. Masalan, hozirgi zamonimizda masalan nurg'un diniy mazhablarningki, yangi mazhablarning masalan dunyoda nimani Al-Qoidani deylik, yoki bo'lmasa islom davlatini deylik, tashkilotini deylik. Bularni ham dunyodagi bularni terrorist deb atashi va shunda qarshi bularning shu sizda hozir deyotgan nima deymiz, ideologiya kirish qilmay, bular faqat qurolliq, zo'ravonlik bilan odamlarni tenidan ujuqtirish, ya'ni tenini bir taraf qilish, jismini bir taraf qilish, hayotini bir taraf qilish degandek shunday ishlarni qilayotganlar uchun shunday atayotadi endi. Amaliyotda siz deganingizga o'xshash Qur'onda hech qanday bir zo'ravonlik bo'lgan da'vat yoki bir zo'ravonlik qilinadigan bir chaqiriq yo'q Qur'onda. O nima Qur'onda misol e'tiqod hech qanday bir vaqtda dushmanlashishga sabab bo'lishga bo'lmaydi. Qur'on masalan lakum dinukum valiyadin bu prinsip Qur'oni Karimdagi bir jamiyat yashagan bo'lsak, hammamiz o'zimizniki e'tiqodiga o'zimiz ega. Başka bir adamdaki e'tiqodiga aralış hakkımız yok. Kur'an onu çekilgen misalda. Onun için bu yerde neymi diye bir cemiyet yaşaydı kendimiz, o cemiyette her xil e'tiqoddi ki. Mesela özünü ehli sünnet vel cemaat deydigan nurg'ulgan insanlar var. Bizdeki mollaның içinden hemmisi şu ehli sünnet vel cemaat var. Ehli sünnet vel cemaatning arasıga bir tal sakalning özünü sakal koyuş sünnetmi, mustahapmi, mubahmi, vacibmi degan bir narsani o'tirib tashlab qo'ysalar, total 0.8 yerga bo'linib ketadi misol. Bu kadar yani o'zi bir tal masalani hal qilolmaydi. Undan keyin u yerda hammasi o'ziniki ahli sunnat vel jamoat degan bir mazhabda ekanligini o'zini da'vo qildi. Bir mazhabda bo'lgan, ya'ni bir dinning ichidagi uningda bo'linib chiqib bir mazhab bo'lgan insonlarmi ideologiyada birlasha olmaydi. Uning uchun Allohning Qur'oni Karimdagi deyilayotgan narsa nima degan vaqtida e'tiqodni insonlar orasiga so'qmaslik kerak. O e'tiqod Alloh va insonning orasidagi narsa, uni asla inson bilan insonning orasidagi munosabatga aralashtirmaslik lozim. Qur'onning ko'rsatmasi bo'yicha. Buni nima qiladi? Uning uchun bu yerda hamma narsa iymon nuqtasidan qarash. Iymon ko'zi bilan qarash bu xato. Bu yerda mundaq bir masala kelib chiqadi so'zlaringizdan. Bu real masala. Mesela Kur'an'daki şu ayetler, mesela siz askerken lakum dinukum walidin. Yani sizlerning dininglar va mening dinim bor degan oyat ku. Mesela sizlerning o'zingizlarga yarasha dininglar, mening o'zimga yarasha dinim. Sizlar ishini olding, ishini sizlar, men ishini ishinaman deydigan. Yeni bir tarafdan mesela yeni shunga o'xshash demoqchiman. La ikraha fid din.
Masalan, dinda majburlash bo'lmaydi. Yani dinda majburlash bo'lmaydi. Yani majburlash degan zo'ravonlik hamda. Har xil majburlash usuli, masalan, qurolliq deyli yoki bo'lmasa gaplar bilan, tahdidlar bilan degandek. Endi mushu oyatlarni, mushundaq oyatlarni endi bizningki bu ulamolarimiz, albatta bizning bu ulamolarimizningki ijodiyati emas u. U Qur'on tafsirchilarining ijodiyati. Masalan, Qur'onda nasikh va mansukh degan tushuncha bor. Mesela nasih ve mensuk degeni bularning bir oyatni uningdan keyin tushgan yana bir oyat amaldan qoldiradi deydigan mundaq bir qarash. Mushu qarash bilan sizningki masalan hozir degan mening dinim manga, sening dining sana degan yoki dinda majburlash yo'q degan bu oyatlarni ular deydi endi bizningki ulamolarimiz. Bu oyatlarni bizning ulamolarimizning ijodiyati demadim bu yana tafsirchilarning gapi. Ularning gapi nima desa, andan keyin bu oyatlarni amaldan qoldirgan yana bir oyat bor. U bo'lsa bu qatilu fi sabilillah degan oyat deydi. Mesela qatilu fi sabilillah degeni Arapça Allah yolunda öldürünler degan ma'nida deb sizga tushundiradi. Unda Qur'onda qatilu fi sabilillah Allah yolunda urushinglar, Allah yolunda öldürünler degan bu oyat tusa bu onun aksi emasmi? Deb sizga mundaq qilib nima deymiz? Bahane ko'rsatadigan gapda Qur'onning o'zidir. Bu yerda tushunmaydigan ikki masala bor. U nima degan vaqtida iymon bilan islomni aralashtirib o'tishdan kelib chiqqan bir masala bor. Iymon Allohga Qur'oni Karimdagi ko'rsatmasi bo'yicha Allohga, farishtalarga, Allohning kitoblariga, payg'ambarlarga, oxiratga ishonish, ya'ni ishongan insonlar ishonish degani bildirdi iymon. Uning ishongan insonlarning o'zini mu'min deb ataydi Qur'on. İşenguchilar. Yani ishonguchilar deb ataydi. İslamchi degan vaqtda islom tamamen o'zi e'tiqod bilan aralashmaydi islom. Yani bu yerdagi narsani bilgan vaqtda iymon va islom ikkisi ayrim narsa. Islom jamiyatga adolat ostidagi bir tinch bir jamiyat barpo qilish. Tinch bir jamiyat barpo qilish, o tinchlikni nima barpo qildi degan vaqtda Qur'onning boshqa oyatlarning o'zida adolat yo'l deydi. Hamma inson nima qonun oldida barobar holatda yashaydigan bir odil bir jamiyat barpo qilish islomniki asosi. Yani islom shuni maqsad qildi. Buningda qandaq din bo'lsin, o din nima, qandaq e'tiqod bo'lsin, o e'tiqod uning hech qanday rol o'ynamaydi. Bir odamniki iymon etishi islomga kirishi bilan hech qanday aloqasi yo'q. İman etgan adam Müslüman bo'ldi degan hech qanday bir qoida yo'q. Qur'onda ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis-silmi kaffatan degan oyat bor misolda. Mu'min yani iman etgan kishilarni yani islomga kirali deydi Qur'on. Bu nima degan bo'ldisa, iman etgan odam iman etgandan keyin islomga kirganlik bo'lmaydi. U yerda islomdagi prinsiplarini, tinchlik prinsiplarini, ani qilmaysa, mani qilsa degan uning ichidagi prinsiplarni qabul qilgan vaqtida u odam islomni qabul qilgan bo'ldi. Shuni amal qilgan vaqtida u odam islomni ijro qilgan bo'ldi misolda. Uning uchun bu yerdagi narsa nima desa, islom bir prinsip, ya'ni bir tuzum, iymon, bir e'tiqod. Bu ikkisi ayrim narsa. E'tiqod va tuzum ikkisi ayrim narsa. Misol Turkiyani misol olsak, Turkiyani qaraq misol olamiz ham bizning olimlarimiz Turkiyacha o'qiganligida. Turkiya loyiq tuzumdagi bir davlat. Bütün kanunlarının hammasini şu layık tüzümüge asasen tüzüp çıkardı. Hiç qandaq hiç qandaq dinni siyasetga aralashtirmaydi. Bu islomlik prinsipmi şu? Din yani e'tiqodning o'zini, din deganlikdan e'tiqodning o'zini siyasetga aralashtirmaslik. Uning uchun payg'ambar alayhissalom Makkadan Madinaga kelgancha qanday qilgan degan vaqtida lakum dinikum valiyatun degandek bu yerdagi din e'tiqodga munosabatli bo'lishqa yuqorqi
la abudu ma ta'budun degan ibodat kelimalarining hammasidan e'tiqodga ishorat qilib turganligi uchun yana ve lakum dinukum veliyedin degan bu prinsipni işletiş orqali bu yerda Yahudlar bilan, mushriklar bilan, musulmonlar hammasi birga kelib bir jamiyatning o'zini, tinch bir jamiyatni Madina ahli nomus degan bir tinch bir jamiyatning o'zini barpo qilishda bu islomni barpo qil degan gap. Islom deganni hamma odam namoz o'qiydigan odamni birga kelgan, ro'za tutgan, Qur'onni o'qiydigan, shunday odamni birga kelgan bir jamiyat degan gap emas. Tinch hamma odam qaysi din, qaysi e'tiqod bo'lishidan qat'iy nazar bir-birining e'tiqodiga hurmat qiladigan va bir-biriniki diniy e'tiqod sababidan bir-biriga dushmanlashmaydigan bir jamiyatni barpo qilishni islom deb qaraydi Qur'on. Misolda islomiy bir jamiyat deb qaraydi. Uning uchun bu yerda hozir sizning devatganlarga vaqtida bu hozir bizniki olimlarimizning ichida iymon bilan islomni bir-biriga aralashtirayotgandan keyin butun islom tuproqlarda yashagan inson, ya'ni tinch bir jamiyat yashayotgan insonlarga qarg'a vaqtida iymon ko'zi bilan qaraganda ekanlar, uning orasida bir dushmanlik paydo bo'ldi degan gap. Mana bu Facebookda birisi yozibdi, birisi balla dengiz bo'yida ketayotgan vaqtida assalomu alaykum debdi, qaytmabdi hech qaysi salomga javob qaytmabdi. Keyin birisi nima deyapsiz deganda ekan, men musulmon debdi. Endi bunday bir ahmoq gaplar bo'ldi dunyoda. Sen musulmonligini dunyoga bozor sanmaysan. Musulmonlik demek nima degan gap desa, tinch bir jamiyatni barpo qilishga hassa qo'shgan odamlarni ko'rsatdi. Shuni rioya qilgan tuzumga o'g'irlik qilmaysa, bo'xtoncha qilmaysa, yolg'on gap qilmaysa, Qur'onda bor bu narsalarmisi. Masalan, islomning tuzumlari bu. Mush tuzumlarga bo'ysungan odamlar tinch bir jamiyatning o'ziniga hassa qo'shgan odamlar bo'ldi va islomning prinsiplariga amal qilgan odamlar bo'ldi. Bu yerda bir Yahudi olsun, o Yahudi yalgan gap qilmaydi, aldamaydi, hamma narsani islomdagi prinsiplarga uyg'un holat qiladi. Uniki Yahudi bo'lgan bir o'zi e'tiqodga asosan uni dushman tutish. Qur'oni Karimda undaq narsa mavjud emas. Misolda uning uchun payg'ambar alayhissalomning bayrog'ining ostida Yahudlar yashayolgan adolat ostida hattoki mashhur bir rivoyat bor. Mayli rasulni yolg'on bo'lsin, ammo amaliyotga uyg'un. Bir Yahudi bilan bir musulmon ye majras sababidan payg'ambar alayhissalomga qarshi da'voga kelganlik haqida. Shuning bilan u yerda surishti qilib kelgandan keyin haq taraf Yahudni chiqib qoldi. Payg'ambar alayhissalom shu Yahudi tarafga buyruq berdi. Adolat shu nima haq, shuni haqqi bo'lganligi uchun. Adil bir nim bo'yicha. Demek bu yerdeki nesnenin modası adalet hiç kadar bir insandaki itiqadıga ve millete qarmaydı degan gap. Qur'oni Kerimdeki prinsipdeki yani adaletin ibaret bu neyse bu İslamdaki en asas prinsipi bu prinsip aslında şu birisine zulüm qilmaslik desa g'iybat qilishni zulüm qilish odatda. Bo'xton chaplash zulüm qilish. Misolda ashuna o'xshash nurg'un narsalar va Qur'oni Kerimda zikr qilinadigan vasitlik yoki bevositlik insonlarga zulm keladigan bunday narsalarni Qur'oni Karim cheklaydi. Shuning uchun bu yerdagi iymon bilan islomni ayrim tushunish bu nihoyatda muhim bir narsa. Andaki bizniki odamlarimiz shariatga jiq esiladi, shariatning o'zi nima ekanligini hamda nima asosida chiqarilgan narsa ekanligini bilmaydi. Misolda iman her insonning shaxsiy ishi yan bir odamniki iymoni bilan hech qanday yan bir odamniki meniki yan bir odam iymoni bilan hech qanday aloqam yo'q. Sizning iymoning borga, yo'qga yoki susga yoki bek chinga deydigan hech qanday o'zi bir gap qilishimga hojat yo'q. Misolda ham islomcha degan vaqtda islom nima, shariatcha degan vaqtda shariat islomniki, ya'ni boy degan o'xshashmas, islom bir nima sistema desak, sistemaga asosan chiqarilgan bir qonun. Ona aytgan vaqtida shariat. Ama hozir shariat nima desa, bizniki odamlarimiz hammasi qo'pib, shariatga hidoyatni shariat deydi. Tamam, o 1000 yillar burun shariat o'qigan bo'lsa, shu Osman nima Abbosiylar sulolasi zamonlarida shariat o'qigan bo'lsa, ham u qulluq bir davri. Ham hozirgi zamoncha degan vaqtida, hozirgi zamonda Qur'oni Karimdagi shu prinsiplarga asosan turib, hozirgi zamonga muvofiq har davlat o'zining sharoitiga ichki tashqi siyosatiga muvofiq holatda Qur'oni Karimdagi shu siyosat nimaga shu prinsipga uyg'un holatda qonun tuzsa, o shariat bo'laverdi misol. Hamma davlatning hammasi bir tal o'z qonunni ishlatish ojiz, chunki
Her devletniki tutkan yolları, özünün coğrafiyalik ahvalları, iqtisadi ahvalları, siyasi ahvalları ayrım özü boğallığı için onun layık kanun tüzeş o devletin ihtiyacıga doğru keldi degan gap. Şoňa bizniki dini alimlerimizniki arlaştırıvatkan yerler neme dese, hemme näsege iman noktasını qaraş, hemme adamga muamele qilgan çağda iman noktasını qarap muamele qilish, muşu sınıp ketken, muş sebepten hiç qandaq bir adam bilen dost olanmaydigan. Mesela yalgan bolsumu la ilahe illallah degan adam bilen dost oluşni xalaydigan, onundan ziyan kelsin meyli, ama başka hiç qandaq bir adam bilen dost olup yoki onun paydını alaydigan mundaq bir holat bizdeki milletimizde aş sebepni yo'qolib ketgan. Şu muşu narsani nim qilish kerak. Yani iman birinchi nima kelgancha iman masalasi, yani e'tiqod masalasi her adamdaki Allah bilen o'ziniki orasidagi ish ekanligini, ikkinchi bir odam o'tirsida düşmanlashish, do'st bo'lishniki ba'nas qilishga bo'lmaydiganligini bilib olish lozim insonlar. Lekin hozir sizning so'zingizda mundaq bir 2-3 tarafni his qildim. Birinchidan biz biraz burun hadisninki gapini qildik, uningga ishonishga bo'lmaydi, hatto siz o'zingiz uni ishonish nisbati 0 dedingiz. Lekin hozir yana o'zingizning qarashini jazmlashtirish, muayyanlashtirish uchun siz yine hadisdan gap ochdingiz. Sizlar Muhammad Aleyhisselam'ın şerkitidan. Bu bir. Ya ben bunu bir o işkentilik mu emas mi onu bilmeyme. Lekin şundaq bir rivayet var. O rivayetin özü mayli to'g'ri. Siz aşı rivayet ne? Bizni sizning gapingizga ishontirish uchun deyapsiz. Shunda emas mi? Yani ya bu yergi narsa nima degan bir misol qatori deyapman men buni. Ama Peygamber Aleyhisselam resmi aşında qilgan degan gap emas bu. Okey, muhim emas. Bu muhim emas. Muhim emas. İkinciden siz biraz burun sözleşken vaktimizde bizim pütüşkelerimiz mesela hemmini Kur'an'dan tepiş. Hemmini Kur'an'a asaslaş. Kur'an'dan çıkış kılış. Diyen bu prensip yine sizde görülmeyevatıdı. Çünkü siz hazır özünüzün İslamiyetke boğan ve akideye boğan düşüncenizni devatsız. Lekin Kur'an'ın özündeki ayetlerden çıkış kılmayatsız. Çünkü ben hazır bir ayet verdim sizge. 2 ayetini seçtirdim. Mesela la ikraha fid din, dinde mecburlaş yok. Bilen katilu fi sabilillah, Allah'ın yolunda uruşunlar ya ki Allah'ın yolunda uruş kılınlar ya ki Allah'ın yolunda öldürünler diyen bu 2 ayet hakikaten mu aşu tefsirçiler etqandek bir-birisiga o'xshamaydigan 2 oyat mazmuni, bir-birini rad qiladigan, bir-birini inkor qiladigan. Ularning nazarida, jumla mening nazarimda demayman. Qur'on tafsirchilarining nazarida. Hem bu Qur'on tafsirchilarining nazaridan biz Uyg'urlarning butun musulmon xalqining, ummatning dunyodagi shularning nazaridan mushlab bo'lib qoldi bu. Ma'nisi. Şunda bo'lganda buni endi siz yoki men o'zimizningki qanday qaraydiganligimiz Qur'onga yoki e'tiqodga, o'zimizningki shariatga yoki islomga qanday qaraydiganligimiz bilan bu masalani qilolmaymiz. Chunki biz yana shular qaytgan, shular asos qilgan oyatlarga qaytishimiz kerakda. Albatta. Bu yerdagi masala nima degan vaqtida lakum dinukum valiyadin la ikraha fid-din degan bu oyat bilan bu Sura Anfalniki sizlar hozir deyotgan Sura Anfalning 39-oyat ekan. Va qatiluhum hatta la takuna fitnatun va yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in tahu fa innalloha bima ya'malun basir degan bu oyatniki. Yani buni qo'shish bir qancha oyat bor, bu qatilu degan kelima keladigan oyatlar. Şu ayetlerden devatılısılar. Bu ayetlerindeki ikisini otursida o'zi münasebet ayrım. Avu lakum dinukum veliyadin la ikraha fiddin degan bu itiqad qartilgan ayetler. Çünkü onu aldıkayını qarışsa mesela la ikraha fiddin qad tabayyana rushdu minal g'ay
Feme yekfur bittağut ve yu'min billahi degan bu iman, itiqat ve münasebetli ayet geldiğini ahirki ayetler bunu izahlap durdu. Lekum dinukum veliyedin degan ayetin özümü yuqorisidagi Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud degan bu ayetlerin hammasi lekum dinukum veliyedin o aş yuqorqi ayetning bir xulos sifatida bayon qilinganda ana vaqtida ma'uchu degan vaqtida ve qatiluhum hatta la takuna fitnatun ve yakuna dinu kulluhu lillah deganning o'zi nima degan vaqtida bu dinning hammasi bu tarjim qilgan vaqtida bütün din yani Allah uchun bo'lgan qadar kurashni urush qilinglar degan bo'ldi deb tarjim qiliqliq. Tarjimada ham tafsirniki nur shunda bo'lgandan keyin endi bularninki Qur'on tafsirchilari va Qur'on tafsiriga ergashgan ulamolarimizninki va xalqimizning dindorlarimizningki nazarida toki Allohning dini nusrat topqicha, g'olib kelgicha urush qilinglar, o'ltiringlar degan ma'noni berdi deb qaraydi bular endi. Ashta qaraydi, lekin buningga qaramaydigan nima tafsirlarmi bor? Ham o'zi men shunday qaramayman. Unda onun bilan karimiz yo'q. Chunki undaq desangiz, nim bo'ladi desangiz o chaqda birinchisi tafsirlarga ishongan va shundaqla tafsirlarga asoslangan bo'lamiz. Birinchi bu bo'lmaydi. Ikkinchidan oyatlar bir-biriga zid kelishi mumkin. degan shu prinsipni biz jazmlashtirib yenila Qur'on tafsirchilarininki nasix mansux degan mushu tushanchisini tasdiqlab qolamiz. Ya'ni amaldan qoldirilgan oyat va amaldan qoldirilgan oyat deganni. Shunga mushundaq bo'lib qolmasligi uchun mushundaq masalalarga diqqat qilishimiz kerak deb o'ylayman. Albatta buni o'zi tarjima qilgan vaqtida yana hech qanday bu oyatniki u lakum dinukum valiyatun degan oyatga qarshi kelgan bir hech qanday yeri yo'q. Nima uchun degan vaqtda hatto sizdan talab qilinadigan ko'ramanlar uchun oyatniki uyg'urchasini dang, arabchasini uyg'urchasini yoki biz uyg'urchasini. Qatiluhum hatta la takuna fitnatun va yakuna dinu kulluhu lillah deganning o'zi nima degan vaqtda fitna bo'lmagan qadar kurash qilingan. Fitna degan qarshilik degan gapmi? Yani din sebebinden karşılık kılıç. Bo'lmay bütün din Allah için bo'lgan kadar. Allah için degan gapirsa, mening dinimmi, mening va Allohning orasidagi ish, sizlarniki e'tiqodlarimmi, Alloh va sizlarning oralaridagi ish. U meni sizlarniki e'tiqodlari hech qanday o'zi turkchinimda ilgilendirmaydi. Bizniki deydi. Hech qanday aloqasi yo'q. Lekin qatilu degan so'z o'zdan o'zgaga nima deymiz? Ütüdüğün peyl bu. Mesela uruş kılınla, öldürünla diyen gap, yani sen onu ölte, sen onu onunla uruş kıl diyen ma'nini berdi. Mening demek otaman ama sözünü tefsircilerinin tefsirligen boyunca da otaman. Elbette. Bu qatilu deganning o'zi o'ltirish qilmag'idi, kurash qilish qilmag'idi ekan. Bu izoh lug'atlarida, arabning izoh lug'atlarida nurg'ulg'an andaq nimalar bo'ldi ekan endi. Aslida bir tal nemesi öldürüş degan ma'noni bildirdi. Qatilu deganni ikki taraf so'qishgandan keyin bu kurash qilishga to'g'ri keldi bu. Shu vaqt nima degan vaqtda fitna din sababli qarshilashish tugab barliq din Alloh va insonning o'rtasida yana hamma inson o e'tiqodi meni va Allohning o'rtasidagi ish. Bu insonlarning o'rtasidagi ish emas degan kelgan qadar kurash qiling degan ma'noni bildirdi bu. O vaqtda buniki oxirgi netinchi nima bo'ldi degan vaqtda lakum dinukum valiyatun degan xulosa chiqdi degan gap. Shu vaqtda. Lekin bu mushtaq shakli bilan mush ikki oyatninki bir-biriga zid qarshi, biri yeni birini inkor qiladigan, biri yeni birini nasx nima deymiz, amaldan qoldirilgan. Mundaq bir qarshini biz Uyg'ur xalqininki hech bo'lmasa musulmonlarninki mushunday qarshini yo'qotmaymiz bu tushuntirishlar bilan mening nazarimda endi. Shunga u bilmaysiz yo'qmaydi, lekin men bu Qur'onda bir mansux oyat ko'rmadim odatcha. Uni mansux qilsa o'zining ishi, lekin men uni mansux oyat deb qaramayman. Qur'onda mansux, nasx, Qur'onda bor deb qaramayman. Nasx, mansukniki roli nada degan vaqtda
Qur'on din nomida aralashib qolgan narsani amaldan Qur'on orqali amaldan qoldirish. Bu yerda nasix. Mansux din nomida aralashib qolgan narsa amaldan qoldirilish degan ma'noni ifodalaydi. Bu sizning tafsiringizmi? Ne? Bu sizning tafsiringizmi oyatlarga bo'lgan? Albatta, meniki tafsirim bo'lgan taqdirda, lekin Qur'ondagi nasix mansux to'g'riliq oyatning hammasini yig'ib bir yerga kelsa, ash ma'no chiqadi. Undaq bo'lsa, bu bir nuqta, yeni bir nuqta sizning so'zlaringizda, masalan, islom bilan aqida to'g'risida, islom bilan e'tiqod to'g'risida, shu ikkisining farqi to'g'risida. Masalan, qaysi oyatlarga ismda yo'q, lekin innama ad-din indallahi al-islam. İnna ad-dina indallahi al-islam. İnna ad-dina indallahi al-islam. Yani din Allah'ta İslam'dır. Dep şerileydi o tefsirçiler. Elbette. Ben bunun hemmini ben demeyivatim. Ben tefsirçilerin nimisini davatim sizlere. Mesela eğer din Allah'a nispeten ya ki Allah'ın aldıda ya ki Allah'da İslam iken, İslam'dan başkası emesken, İslam'dan başkası emes bulmasa, o çağda Müslümanlar haksız bulmamdı. Mesela başka dindikilerge Allah'ta din degen İslam, onun Allah degen bütün dünyanı yaratkan, sinimi yaratkan, menimi yaratkan. Ondaqken hemmimiz bu dinde buluşumuz gerek. Bu Allah'ın hükmü. Bu hükümge men mi karıştıranmayım, sen mi karıştıranmaysa mahluk bu süpütün bilen. Şuna bu dinge kirişin gerek, men mi kirdim, sen mi kirişin gerek. Eğer temiz yol bilen kirmesen, kuş bilen kirgizime, kuş işletip kirgizime dese, haksız bulan da bulmamdı. Bu bir cemiyet ya bir devletin içinde işletilgen vaxtida bu haksız oldu. Nima uchun degan vaxtida İslamdaki maqsadi tinch bir jamiyat barpo qilish, adil, adolatni asos qilgan bir tinch bir jamiyat barpo qilish islomdagi nimasi shu. Ham agar uningga qarshi chiqqan odamlar degan vaqtda tinch jamiyatga buzg'unchilik qilgan odamlar bo'lib chiqadi degan gap. Misol payg'ambar alayhissalomning zamonidagi tarix qarasak-da, mayli bu oyatda ne tinchlikning gapi var, ne İslam fitne fasatning gapi var, yoki o'zaro to'qinishning gapi var, faqat iniqlam. Mesela inna ad-dina indallahi al-islam. Yani İslam dini, yoki İslam Allah'ta din, diyanet Allah'ta İslam'dır. Keskin bir hüküm. Bununla biz undaq mikin diyemeyiz. Yani tefsirçilerinin, Kur'an tefsirçilerinin muşu ayetki belgen muşu tefsiri ge asaslanğan vaqtida ular haqlı oludu degan gap. Ya, sizlar boşluqda bir izdirib ko'rsizlar. Hozir sizlar ma'noda uningdagi bo'ldi bu narsa. Bu yerdagi narsa nima degan vaqtida İslam degan bir ismdagi ostiga, ya'ni İslam degan bu narsani to'shqazgan ichidagi prinsiplarni hammasini bir yerga kelgan vaqtida İslam degan qanday narsa? U narsa shakllandi. İslamni shakllantirish lozim birinchi. İslam degan ism bir narsa, bir o'zi bir tuzumning eti, xuddi masalan sotsializm yo kapitalizm deganga o'xshash. İslam bir tuzumning bir ism, ham uning prinsiplari nima? Misalda prinsiplar nemaga asoslangan? Buning o'zini bir yerga kelgan vaqtda islom qanday bir narsani shakllangan narsaga, uniki shakllangan holatini tasavvur qilish lozim. Masalan, Payg'ambar alayhissalom zamonlari tarixga qarasak, u zaten nurg'unlar shu rivoyatga asoslanda buni hammasini rostlab degili bo'lmaydi bu yerda. Balkim rost to'g'ri keladigan yerim bor, ammo Qur'onni tasvirlarga yalir buniki. Sizininki yanala tefsirge mi, hadisge mi qaytmasliklarini ümit qilaman. Albatta. Qur'onda qalayli, şu Qur'onning o'zidan gap bo'lsin, Qur'onning o'zi kelgan vaqtida İslam degan shu nuqtaning o'zini, islom degan bir kelimaniki ostini to'shqazgan vaqtida nim bel to'shidi. Misolda uniki birinchi asos prinsipi nima? Uniki ostidagi o'zi shartlar nima? Ashning hammasini to'shqizib kelgandan keyin
islomiy bir jamiyatning shakli nima maydonga chiqadi. Qur'onga asosan. Shuniki nimasi nima degan vaqtda shu islomiy bir jamiyatni qurib chiqish jarayonida yuz bergan narsalarga Alloh taolo bu Qur'onda bayon qilgan narsaniki birisi bu oyatning ma'nosi ashtaq islomiy jamiyatni qurish uchun bo'layotgan gap. Hem gap bo'ldi-da. İslomiy bir jamiyat, tinch bir jamiyatni barpo qilish uchun tinchsizlik keltirayotgan insonlar qartilgan narsa bu. Lekin tinchlik bilan tinchsizlikning masalasida Qur'onning o'zida yana biz eslatgandek qatilu fi sabilillah. Allah'ın yolunda uruş qilinglar, Allah'ın yolunda o'ltiringlar degan bu oyat hergiz tinchlikni bildirmaydi. Qur'on tafsirchilarining bu yerdagi narsa mandaq Allah'ın yolda degan so'zning o'zi ayrım bir yo'l emas o. Alloh taolo Qur'oni Karimda sizlar qarshi turgan odamlar qarshi turmanglar. Davlatga bosh topshirayotgan odamlarga, va'dasiga vafo qilayotganlarga sizlar o'zi uni qarshi turmanglar, ularni o'ltirmanglar, ular urush ochmanglar. Nurg'uyaldi bor bunday oyatlar misolda. Demak, Alloh taolo ko'rsatgan yo'l bo'yicha Qur'oni Karim orqali ko'rsatgan yo'l bo'yicha harakat qiling degan gap bo'ldi. Ayrim yani boshqa bir yo'l yo'q bu yerda. Bu yerdagi masala hajim mana mushu o'liqi biz dastlabda suhbatimiz boshlangan vaqtdagi masala mana mushu. Hozir ikkimizning o'rtasida ko'rilyotdi bu masala va ko'rarmanlar bilan siz o'rtasida ko'rilyotdi bu masala. Yani masala nima desa tafsir meselesi. Yeni şu tafsir meselesi. Kur'an'ın tafsiri, ayetin tafsiri meselesi. Mesela la dine inna dine indallahil islamu ki mesela din Allah'ta İslam'dır diyen şu ayet ki İslam diyen söz Kur'an'da eskertilgen el-İslam yani İslam diyen şu söz Əməliyyətdə hazır biz düşünüdüğün bu İslam dini emas. Çünki bu hazır düşünüdüğün biz İslam dini bu bir atalğı. İslam degan atalğı bir dinning atılışı. Elbette ayetni tushuntirdik-ku. Bu bir isim. Bir tuzumning ismi bu. Lekin bu yerdagi masala nima desalar Kur'an aynı vaxtida Kur'an nazil bo'lgan vaqtlarda ve muşu ayet nazil bo'lgan vaqtida İslam degan so'zning lug'at ma'nosi ya'ni arab tili lug'ati arab tili izohliq lug'atidagi muşu İslam degan so'zning lug'at ma'nosi topshirish degan ma'no. Ya'ni topshirish hazırki İslam dini degan ma'no emas, topshirish degan ma'no. Shunda bo'lgan vaqtida bu oyatninki so'zma-so'z tarjimasi nima bo'ladi degan vaqtida din Allohda topshirishdir degan oyat bu. Shunda bo'lganda din Allohda topshirishdir bo'lsa, nimani topshirish? Nimaga topshirish? degan savol kelib chiqadi. Shuning bilan voy Allah degan Qur'onda inna dina indallahul islamu deb bizga aniq ko'rsatdi. Ya'ni Allohning dini islom dini. Shunga hammamiz butun maxluq islom dinida bo'lish kerak. Butun insoniyat islom dinida bo'lish kerak degan bularning bu fatvosi xato bo'lib chiqadi. Nima uchun? Chunki bu yerda deyilayotgan islom atalg'u ma'nosidagi islom dini atalg'u ma'nosidagi islom emas. Topshirish degan lug'at ma'nosi so'zning. Va Qur'onda bu oyat shuni ko'z tutgan. Chunki islom degan so'z Qur'onda nurg'un yerda takrorlandi. Hammasi topshirish degan ma'noni bildirdi, hargizmi islom dini degan ma'noni bildirmaydi. Shunda bo'lgan vaqtida endi musulmonlarning o'zimi mushu boshqalarga islom dinini tengayotgan mecburlayotgan musulmonlarning o'zimi bu yerda o'ylanishga to'g'ri keldi-da. Nimani o'ylanadi desangiz, unda bo'lsa
Məni bilmeydiken ben bu dinning Allah'ta din tapşırış bolsa nimaga tapşırıdı? Nima bu tapşırış degan deb bunu o'ylandi endi musulmon. Boshqalarga majburlashdim burun o'zining dinini. Ya'ni o'zining dinini tushunishga boshlaydi degan gap. Şuna Doğru, zaten bu nimede Kur'an'da hiçbir zaman itiqadga mecburlaş degan bir narsa mavjud emas. Kur'an itiqad erkinlik, fikir erkinlikdan ibaret, bu iki erkinlikni insonga beriklik. Nimaga itiqad qildi o'zining shaxsiy ishi. Ammo itiqad qila olsang, ishonish bo'lsa, sen Allohga ishonsang to'g'ri bo'ldi degan to'g'riliq o'zi iymon haqida Qur'onda nurg'ulgan bayonlarni beriklik. Ama onun hech qandaq zo'rlashga bo'lmaydiganligi to'g'riliq, agar zo'rlasa saxtlik paydo bo'lganligi haqida oyatlar bor misolda. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtida islom, iymon, shariat deganlarni hammasini har bir diniy olim qayta bu bizalqi buningda bir millatga bir yo'l ko'rsatamiz deyotgan insonlar bo'lgandan keyin qayta uni yaxshi ko'rib chiqish kerak misolda. Qanday xalqniki yezib qo'ygan yoki bu tafsirlarni yezib qo'ygan narsaga qaramasdan Qur'onning shu matnisiga islomni Qur'on qanday tasvirlaydi misolda buni qarab chiqish lozim. Ya'ni endi arab tilida masalan o'lgan odamni, vafot bo'lgan odamni aslama ruhahu ilalloh deydi. Bu arabcha ishlatilishi islomninki. Ruhin Allah'a topşurdu demek mi? Aslama degani islom so'zidan kelgan go, islomning fe'li, islom degan harakat nom. Aslama degani topshirdi. Ya'ni topshirmoq degan. Bu islom degan topshirmoq degan topshirishning harakat nomi, topshirdi degan fe'lning harakat nomi. Shunda bu vaqtida arablarninki o'lgan odamga, vafot bo'lgan odamga özünün ruhini Allah'a tapşırdı deb işiltidi. Muşu tapşırış. İslam, Kur'an'da mı kelgan İslam degan söz muş tapşırış. Bu nima desizlar? Meningki Kur'an'dan ve şundaqla Kur'an'ni şu peti aynen ruhiga asasen o'qiganlarninki okulmalardan, yazmalardan kögünümde tapşırış insan özünü Allah'a tapşırış degan. Mana muşu Kur'an'daki İslam'ның ma'nosi. Yani Müslüman kaçan Müslüman boludu dese, çünkü Müslüman degan so'zmi Müslüman Seleme, esleme diyen sözden kelganine o'xshashlar. Yani Müslüman degan gap tapshiruvchi degan gap. Ma'nosi musulmonning tapshiruvchi. U musulmon bo'lish uchun tapshiruvchi bo'lish kerak. Tapshiruvchi bo'lish uchun o'zligini Allohga tapshirish kerak. Shu chog'da u musulmon bo'ldi degan gap. Shunga bu tapshirish degan muşu sözünü biz endi Kur'an'daki ayetlerden elip onu tapşırış diyen ma'nisidan çıkarıp etip Kur'an'da degan Allah'ın sözü ma'nisidan çıkarıp onu muşu İslam dinini köstüdü degan vaqtimizda o çağda biz yani Uygurlarga bulupmu biz endi Uygurlarga İslam degan muşu sözünün tapşırış degan muşu sözünün ma'nisini xato etkizgan bo'lamiz. Bu bir. Onundan başqa mesela kıyametni Kur'an'da yevmiddin deb malıdı. Mesela yevmil kıyama, yevmiddin. Yevmiddin degani dinning kuni degan gap. Ya'ni qiyomat kuni dinning kuni shu. Yani din kaçan amalga oshadi degan gap, din qiyomatda amalga oshadi degan gap. Qachonki qiyomat bo'ladi ekan, din amalga oshadi. Chunki u qiyomat kuni degan dinning kuni. Shunda bu vaqtida qiyomat degan nima? Qiyomat degan o'zlikni
Allah'a tapşırış degan gap. Ya'ni o'zini o'ltirish degan gap. O'zini o'ltirish, o'zligini o'ltirish degan gap. O'zingizni o'ltirgan vaqtingizda biz biroz burun suhbatda deyishdik, o'zimizni qatib olmaslik deb. Shu masalan Qur'on sharhlagandimi? O'zimizni qatib olmaslik. Shu biz qatib olmayli degan o'zlikni o'ltiralsak, anandan keyin biz Qur'onning ma'nosini aynan shu payt yetkazaymiz. Xuddi Muhammad alayhisalommi mazaqal basaru va ma taqa degandek, qarishi nazri og'midi yoki nazrini qarishini bir narsa boshqa narsa besib olmadi, uni ko'rsatmay qolmadi degan mushu ma'niga asosan biz o'zimizni o'ltirgan vaqtimizda anandan Qur'onni haqiqiy o'zining ma'nosi bilan tushunalaymiz degan gap. Demak, din hatto Qur'onga kelgandimi, Qur'onning tarjimasiga va Qur'onni tushunishga kelgandimi, Qur'onni o'zimizni o'ltirmay turib, o'zimizni yo'qotmay turib, Qur'onni hargiz tushunmaymiz. Chunki u chaqda o'zimizni tushungan bo'lib qolamiz. O'zligimizni tushungan bo'lib qolamiz yoki o'zligimiz aralashib qoldi degan gap. Albatta, bu yerdagi narsa nima degan vaqtida siz uni boshqa tarafda nima qildilar? Tushuncha bergan bo'ldilar. Bu mening rost deyish Qur'onni oldi xato. Bu sizlar deyotgan gaplari aslida bundaq bir ma'no ifodalaydi deb o'ylayman. Mening rost emas, Qur'onning rost. Qur'onni degani rost. Degan vaqtida u inson andakin o'zi islomga kira olgan bo'ladi degan gap bo'ldi-da. Agar u yerda mening rost yoki paloni hadis degan rost yoki paloni mufassirning rost degan hamon u odam islomni qabul qilolmagan bo'ladi. Yoki bundaq o'ylayman degan bo'lmaydi Qur'on. Bo'lmaydi. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, o'zini o'ltirish emas, bu yerdagi narsa o'zimning fikrini, o'zining fikrini o'ltirib, Qur'ondagi fikrini o'ziga nima qilish, qabul qilish bu yerdagi narsa. Buni deyotgan narsa bu. Zaten Qur'ondagi narsa bu qo'yamda, inna din indallohil islom andagi va razitu lakumul isloma dina degandagi narsaning hammasi Qur'onning o'zida yana payg'ambar alayhisalom deyilgan so'zlarmi borda. Misol sura Qiyomat surasining o'zida agar u Muhammad o'z nemasi bo'yicha bir narsani Qur'on qo'shib qo'ysa, uni laqatana minhul vatin deydi-da. To'g'ri. Demak, u payg'ambar bo'lgan kishi butun o'zining fikrlarining hammasini o'zi tashlab Qur'on nima dedi, shuni o'zini qabul qilish, uning vazifasi degan gap. Qarang, payg'ambar, Muhammad payg'ambar o'zini aralashtirmaydigan bo'lsa, sizning o'zimizni aralashtirishning nima haqqimiz bor? Birinchi. Albatta. Biz o'zimizni aralashtirib qo'ygandan keyin biz Qur'onni tushunmaymiz, dinimizni tushunmaymiz, Allohni tushunmaymiz, hech nimani tushunmaymiz. Albatta. Shunga ma dinniki nemisimi muxlisina deb nurg'iyat ashunga o'xshash iboralar keldi. Ashning o'zimi nima degan vaqtida Allohga bo'lgan ixlosmanlik. Sap Allohdan kelgan narsani aynan qabul qilishda bu yerda. Buni hech qanday virus qo'shib olmaslik degan ma'noni bildirdi bu yerdagi narsa. To'g'ri. Men shunday qarayman. Shu vaqtda inson nima bo'ldi desa, u dinni to'g'ri qabul qilgan bo'ldi va shu bo'yicha mangan vaqtda u dinda mangan bo'ldi degan bo'ldi endi. To'g'ri mangan bo'ldi degan bo'ldi. To'g'ri. Rahmat Abdukarim hojim. Asosan endi biz burun tortib paranglish tutilgan odamlar o'g'ashqa bir-birimizning maqsadlarini tushuna olmay qoldigan ishlar bo'ladi bu yerda. Albatta. Biz pat paranglish tutilsak, u vaqtda fikr anglashgandan keyin biz nima demoqchi bo'lganligimizni tushuna olamiz misol. Chunki bu yerdagi narsa nima degan vaqtda islomga bir narsani qo'shish yoki birsiniki ra'y bilan o'zi uni sharhlash yoki mayli kimniki bo'lsin, mayli payg'ambarning bo'lsin, mayli sahobaning bo'lsin yoki olimning bo'lsin, buni qo'shish islomga bir xiyonat qilgan bir ish bo'ldi deb qarayman-da men. Qur'on shunday qaraydi zaten. Shuning uchun bu yerda ma suhbatniki etima men shunday nima qaraymanmi? Men shunday qarayman. Men shunday qarayman yani. Hozir endi programmamizning oxiriga kelib qoldik. Abdukarim hojim, sizdan ikki savol so'ramoqchi, qisqa javob berib o'tib ketsizlar, shuning bilan programmamiz oxirlashadi. Bo'ldi. Birinchidan,
siz bizning dini ulamalarımızga nima deyishni xohlaysiz, istaysiz? İkinciden siz bizning Uyg'ur xalqimizga nima deyishni xohlaysiz, istaysiz? Shu ikki savol bilan oxirlashtiraylik. Birinchi savol bizniki diniy ulamalarımızga deydiganim burun tart deb kelyapmiz. Bizniki shu Qur'on nazar programmamizda deyapmiz. Nayet hürmetim bor bularga, hammasi bizniki o'zimizning olimlari. Bular agar millatimizga yaxshilik qiladigan, xalqimizni to'g'ri yo'lga yetaklaydigan bir ideya bo'lib qolsa, Qur'onga aynan boshqa narsani aralashtirmasdan, Qur'onga o'zi qaytishi, Qur'on orqali insonlarning o'zini to'g'ri yo'lga yetaklashining o'zini umid qilaman. Mana deydiganim. İkinci sual, milletimiz kelgan chaqda bir odamning degan gapining o'zi arab tili binasini deb qo'ysa, mush to'g'ri adablikka qarg'ulachi cho'qinmaslikni. Uniki asosi, dalil isboti qarashni Qur'oni Karim